این یک کسی چیزی نمیده؟ نه نه شما پیام دارین با سرکنسل؟ ما فقط تبلیغ میگیم مبارک میگیم مجاهدین که شهر مدرد جنیف انشاءالله فرق کرد بخیر باشه با شما هم تبریک باشه کسی خود چیزی اینجا خود داخل نمونه کسی مهربانی سرکنسل چیزی گفته دارین؟ Talibonlar Eronning Mozor sharifidagi konsulligiga binosiga kirib bordi. Talibonlar harakati a'zolari Eronning Mozor sharifidagi konsulligi binosiga kirib bordi. Hokimiyatni qo'lga olish maqsadida bo'lgan harakat a'zolari Eronning konsullik xodimlari bilan suhbatlashgan. Aytishlaricha suhbat davomida hech qanday muammo bo'lmagan. Bugun nuqta.uz Afg'onistondagi muxbirning xabar berishicha, Bomiyon viloyati ham Taliban harakatiga jangsiz taslim bo'lgan. Qosim Jumrat To'qayev Afg'onistondagi Qozog'iston fuqarolar va diplomatlarining xavfsizligini ta'minlash choralarini ko'rishni buyurdi. Marshal Do'stumning o'ng qo'li, mashhur dala qo'mondoni Nizomiddin Qaysariy Taliban harakati tomonidan asir olinganligi aytilmoqda. Qobul, viza markazlari va elchixonalar oldidagi turna qator navbatlar. So'nggi ma'lumotlarga ko'ra, Taliban qator mamlakatlarda taqiqlangan terrorchilik tashkiloti Afg'oniston poytaxti Kobulga hujum qilishni boshlagan.